Mana bugun Villa Legend restoraniga GAI xodimlari kelib, mashallah xavfsizlikni oldini olamiz deb shu narsani o'ylab topdi. Lekin juda ham yaxshi narsa bu, haligi bayram arafasi. Ko'p haydovchilarimiz baribir ichkisi keladi bayram arafasi, hamma ichadi ham. Shundayligi, ya'ni mas holatda rulga o'tirmaslikni tavsiya oldini olib, mana shu narsani o'ylab topdi, lekin zo'r narsa ekan bu. Narsiga qo'ldan kelgancha yordam berishga harakat qilamiz. Lekin yaxshi narsa zo'r. Rahmat.